Yurtimizda tadbirkorlarni har jihatdan qo'llab-quvvatlashga, huquq manfaatlarini himoya qilishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Ayniqsa, so'nggi yillarda qabul qilingan qonunlar va prezident farmonlari sohada tarkibiy o'zgarishlar, xususiy mulk, kichik biznes va xususiy tadbirkorlikni jadal rivojlantirish, qulay ishbilarmonlik muhitini yaratish uchun keng yo'l ochib berib, tadbirkorlik faoliyatini qo'llab-quvvatlash borasida imtiyozli kreditlar yaratilishi ham yo'lga qo'yilgan. Ammo berilgan imkoniyatlardan foydalanib, daromad topib, kredit mablag'larini qaytarishga kelganda paysalga solayotgan tadbirkorlar ham topiladi. Ularning mol-mulklari sud qaroriga ko'ra xatlovga olinmoqda. Mavzuni Majburiy ijro byurosining G'ijduvon tumani misolida davom ettiramiz. Tadbirkorlik bilan shug'ullanishga yaratilgan imkoniyatlardan samarali foydalangan holda o'z faoliyatini yanada rivojlantirib, ajratilgan kreditlarni vaqtida qaytarayotgan tadbirkorlar talaygina. Biroq mas'uliyatsizlik, imkoniyatlarni to'g'ri baholamaslik va huquqiy madaniyat yetishmasligi sabab banklar bilan tuzilgan shartnoma shartlariga rioya qilmaslik holatlari hamon uchrab turibdi. Bu esa banklar tomonidan sudlarga da'vo arizalari kiritilishiga, qo'shimcha ish vaqti, xarajat, tashvish va muammolarning ortishiga sabab bo'lmoqda. Byuro organlari ish yurituvidagi banklar foydasiga hal qilingan sud qarorlari ijrosini ta'minlash borasida muayyan ishlar qilinmoqda. Misol uchun, o'tgan 2022 yilda banklar foydasiga qarz undirish bilan bog'liq jami 1.1 trillion so'mlik 12933 ta ijro hujjatlari byuroning Buxoro viloyat boshqarmasi va hududiy bo'linmalari ish yurituviga kelib tushgan bo'lib, shundan 8274 tasining ijrosi ta'minlangan. Banklar foydasiga hal qilingan sud qarorlari ijrosini ta'minlash borasida byuroning G'ijduvon tuman bo'limi faoliyatiga nazar tashlasak, joriy yilning o'tgan davrida bo'lim ish yurituvida banklar foydasiga kredit qarzlarini undirish bilan bog'liq jami 13,5 milliard so'mlik 112 ta ijro hujjatlari kelib tushgan bo'lib, shundan jami 9 milliard so'mlik 104 tasining ijrosi ta'minlangan. Ijrosi ta'minlangan ijro hujjatlaridan 8 milliard so'mlik 63 tasi amalda undirilgan. Shuningdek, ijro harakatlari davomida qarzdorlarga tegishli bo'lgan 15 milliard so'mlik 23 ta mol-mulklar xatlanib, 8 milliard so'mlik 8 ta mol-mulk sotuvga chiqarilgan, 7 milliard so'mlik 15 ta mol-mulklarni sotuvga chiqarish choralari ko'rilmoqda.